Assalomu alaykum do'stlar. Bilasizmi, maktabda o'qib yurgan paytimda ingliz tilini o'rganishni boshlaganman va o'zimga ko'p savol berardim. Ingliz tilini nima uchun o'rganyapman? Kelajakda katta odam bo'lish uchunmi? Yoki ota-onam menga ingliz tilini o'rgan degani uchunmi? Vaqt o'tib men maqsad qo'yishni o'rganib oldim va ingliz tilini nima uchun o'rganayotganimni tushunib yetdim. Bugungi video darsimizning asosiy mavzusi ham shu. Biz ingliz tilini o'rganish uchun birinchi o'rinda maqsad qo'yishimiz kerak. Darsimizni boshlashdan oldin sizga bitta iltimosim bor. Kanalimizga obuna bo'ling, chunki hali ko'plab qiziqarli video darsliklar sizni kutib turibdi. Ana endi keling, darsimizni boshlaymiz. Demak, har qanday ishni boshlamang, siz maqsad qo'yishingiz kerak. Maqsad qo'yishni biz SMART tizim orqali amalga oshiramiz. Birinchisi, maqsadimiz specific, ya'ni aniq bo'lish kerak. Aniq deganda biz nimani tushunamiz? Bu yerda biz asosiy bitta savolga javob beramiz. Ingliz tili menga nima beradi? Yoki ingliz tilini nima uchun o'rganishim kerak? Misol uchun, men ingliz tilini o'rganyapman, chunki Toshkent shahridagi Xalqaro Westminster universitetiga o'qishga kirmoqchiman. Men ingliz tilini o'rganyapman, chunki HP kompaniyasida ishlamoqchiman. Men ingliz tilini o'rganyapman, chunki kelajakda Kanadaga ko'chib o'tish niyatim bor. Agar sizda ingliz tilini o'rganish uchun maqsadingiz aniq bo'lsa, bu sizga juda zo'r turtki va motivatsiya bo'ladi. Davom etamiz. Maqsadimiz measurable, ya'ni o'lchanadigan yoki sanaladigan bo'lish kerak. Misol uchun, Westminster'ga kirish uchun menga IELTS'dan 6 va undan yuqori ball kerak. E'tibor bering, maqsadimiz o'zini maxsus o'lchamiga ega bo'lyapti. Biz IELTS'dan 6 olishimiz kerak va o'shanda o'qishga kira olamiz. Albatta, maqsadimiz achievable, ya'ni erishib bo'ladigan bo'lishi lozim. Misol uchun, siz bir oy davomida ingliz tilini advanced darajasigacha o'rgana olmaysiz, to'g'rimi? Davom etamiz. Maqsadimiz relevant, ya'ni o'rinli, ahamiyatga ega bo'lish kerak. Agar ingliz tilini o'rganishni sizga ota-onangiz aytgan bo'lsa va sizda o'zingizda hech qanday xohish bo'lmasa, bu albatta noto'g'ri. Maqsad avvalambor o'zingizniki bo'lishi kerak. Va oxirgi elementimiz bu time bound, ya'ni maqsadimiz vaqtga bog'langan bo'lishi kerak. Maqsadimizni o'zini tugatish muddati bo'lishi lozim. Misol uchun, siz 3 yildan keyin o'qishga kirasiz va sizning vazifangiz 2,5 yildan keyin IELTS topshirish. Ko'ryapsizmi, bizda aniq muddat bor. Do'stlar, endi esa sizga vazifa izohlar bo'limiga o'zingizni maqsadingizni SMART tizimi orqali yozib chiqing. Men barcha izohlarga javob beraman. Darsimiz esa shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.